Salam dostlar, bugünkü video roligimiz Payer haqda bo'ladi, ya'ni Payer cashlogi ochish haqida bo'ladi va unda pul ishlash haqida bo'ladi. Men uni qayerdan topsak bo'ladi deysiz-ku, uni Telegram kanalimizdan ham topsangiz bo'ladi va yoki Play Marketda ham bor do'stlar. Hozir ko'ramiz. Mana do'stlar, chiqib keladi o'zi. Biz Sek up bo'limini bosamiz, chunki biz hali ochganimiz yo'q bundan. Mana bo'limini bosamiz. Va mana bu bo'limini bosamiz do'stlar. Va o'zimizga kerakli kod qo'yamiz. Bu Payer'ga kirayotgan paytingiz pin kod terasi do'stlar. Atpechatka qo'yish kerak bo'lsa, atpechatka qo'ymoqchi bo'lsangiz mana buni bosasiz. Qo'ymoqchi bo'lmasangiz mana bu yerdagi bo'limini bosasiz do'stlar. Bu yerda o'zimizga kerakli bo'limni tanlaymiz, ya'ni bu yoki bu bo'limi. Mana bu bo'limidan yo bo'lmasa ustiga bossangiz ham o'tadi do'stlar. Bizga qora yo'li ma'qul. Bu yerda qanday pul ishlashimiz mumkin deysingiz mumkin, ya'ni rubl pul o'tkazasiz, rubl, dollar farqi, любой bitta valyutaga pul o'tkazasiz Payer'ga. Qancha rublga o'tkazmoqchi bo'lsangiz, mana bo'limni bosasiz, rubl ustiga bosib. Bu yerda o'zimizga kerakli cashlog bo'limini tanlaymiz va o'sha orqali pul o'tkazamiz. Va Bitcoin yo bo'lmasa boshqa bir valyuta narx tushgan payt uni sotib olamiz va narx oshgan payt uni sotamiz do'stlar. Bunda hech qanaqa minusga kirmaymiz. Minusga kirish kiramiz. Bu qanday bo'ladi minusga kirish? Minusga kirish tikkan pulingizni ola olmaysiz. Agar olaman desangiz kam qila olasiz. Lekin ozgina sabr qilaman desangiz, uni ko'proq qila olishingiz mumkin. Bunda minusga kirish 30%, 30dan ham kam foiz bo'ladi taxminan. Ha, bu yerda boshqa valyutalar ham bor. Ha, bu yerda dollar ko'pincha o'tadi do'stlar. Va mana bu bo'limi sizning profilingiz, nastroyka. Bu yerga nastroyka. Va mana bu bo'lim orqali pul almashtirasiz do'stlar, ya'ni valyutaga almashtirasiz.